Onangni otangga bepardoz ko'rsatma deydi. Paket qilib, yangi deb aldab sotishmaydi, Yo'q, to'g'rimi? yo'q. Sug'urta bo'yicha ko'z bo'yamachilik bu. Lekin meni ham gapimga 100% ishonib qolishmasin, to'g'ri. Xotin rozi bo'lmasa agar, boyagi avtomobilingizni sotib, yarim pulini unga berishingiz kerak. Assalomu alaykum. STV YouTube kanalimizda yangi podkast loyihasi. Loyihamizning ilk mehmoni avtobloger, originali 3.7 loyihasining asoschisi Umid Zayniyev. Bugun ushbu mehmonimiz bilan avtobozordagi yangiliklar, dolzarb mavzular va muhim savollarga javob olamiz. Assalomu alaykum. Meni ismim Umid Zayniyev, originali 3.7 profili asoschisiman. Bizning asosiy faoliyatimizni maqsadi avtomobil oldi sotdisini osonlashtirish uchun xalqqa bozorga borib issiq yoki sovuq havoda sarson bo'lib yurmasliklari uchun shu profilni ochganmiz. Asosiy maqsadimiz oldi sotdini osonlashtirish, maksimal darajada mashinalar, avtomobillar, yaxshi avtomobillar olishlari uchun odamlarni harakatimiz shundan iborat. Biz yilni boshida faoliyatimizni boshlaganimizga qaramasdan, qisqa fursat ichida 112 ming obunachiga erishdik. Bu nima desam bo'ladi, judayam yaxshi natija deb o'ylayman. Albatta. Barchamizga ma'lum, bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlar kun sayin rivojlanib boryapti. Ko'plab blogerlar, barchamiz taniydigan, ba'zida o'zini ijtimoiy tarmog'ini rivojlantirish uchun turli гив konkurslar, накрутка lardan foydalangan. Hozir siz ham aytib o'tdingiz, tez fursat ichida 112 ming obunachiga ega bo'lish o'zi oson emas. Shunda qanday yo'llardan foydalangansiz? Buni alohida ta'kidlab o'tmoqchiman. Biz hech qanaqa гив konkurslar, giveawaylar, накрутка yokida nima desam bo'ladi, xalq tilida aytadigan bo'lsak, hech qanaqa reklamalar qilmaganmiz. Biz hammasi jonli obunachilar bizlarda. Bizni shu halol, nima desam ekan, halol обзор imiz hamda hech nimani yolg'on gapirmasdan xalqqa manfaatli narsalarni qo'yganimiz sababli, manimcha, qisqa fursat ichida mana shuncha obunachiga, faol obunachilarga erishdik deb o'ylayman. Xo'p, Umid aka, bugun sizga nafaqat o'zimizni qiziqtirgan, balki kuzatuvchilar tomonidan kelgan savollar bilan ham bo'lishaman. Birinchi savol, men yaqinda haydovchilik guvohnomasini oldim. Endi mashina sotib olmoqchiman. Nimalarga e'tibor berishim kerak? Juda yaxshi savol. Ekspert sifatida shuni ta'kidlab o'tmoqchimanki, siz yaqinda haydovchilik guvohnomasini olgan bo'lsangiz agar, hamyonbop mashina olganingiz ma'qulroq. Nimaga deganda, siz hozir hali shaharni uncha tushunmaysiz, mashina gabaritini his qilmaysiz va парковка qilishlar sal noqulayliklarga duch kelishingiz mumkin. Mabodo mashinani tirnab olasizmi yokida bir DTP bo'ladimi, xalq tilida aytadigan bo'lsak, shunaqa DTP bo'ladimi? Shunaqa narsalar bo'lganda qimmat mashina olganingizda juda ham qimmatga tushib ketishingiz mumkin. Bir yil o'tgandan keyin yaxshi haydashni o'rganib, Xudo xohlasa, nasib qilsa, o'zingizga уверен bo'lganingizdan keyin уже o'zingiz xohlagan avtomobilni, orzuyingizdagi yaxshi avtomobilni sotib olishingiz mumkin deb Shu o'ylayman. o'rinda aytib o'tmoqchimanki, aynan Umid akamiz ekspert bo'lganlari uchun fikrlari haqiqatdan ham tasdiqlangan. Aynan o'zimda ham barcha shu avtomobil bilan shug'ullanadigan tanishlarim barchasi eski mashinadan boshla degani bilan men avtosalondan yangi mashina Onix olib chiqqanman. Siz aytganingizdek, olib chiqqan kunim salondan chiqqanda darvozaxonadagi darvozaga tirnab, aytganingizdek, juda ham katta расход ga tushganman. To'g'ri, to'ppa-to'g'ri, so'z isboti bilan, albatta. Pul yig'dim, Spark olishga yetadi, lekin Onix yoki Tracker xohlayapman. Nima maslahat berasiz? Meni fikrim, eng to'g'risi pulingiz yetadigan mashinani olsangiz yaxshi. Lekin tangani ikkinchi tarafi ham bor. Agarda sizni ishingiz, nima desam bo'ladi, status degan narsa bor-ku bizlarda hozir. Albatta. Keyin oylik, har oylik keladigan biron joydan daromadingiz bo'lsa, sizni statusingiz bo'yicha Spark yokida mana shunaqa arzon mashinalarni ko'tara olmasa, ko'tara olmasa agar, mayli, keyin siz yaxshiroq mashina olib, har doimgidek muddatli to'lovga yokida shu foizlarsiz yaxshi mashina olganingiz ma'qul deb o'ylayman. Xo'p, keyingi savol, arzonroq yangi mashina olganim ma'qulmi yoki 7-8 yil yurgan, lekin klassi kattaroq mashina olganim ma'qulmi? Nima deb o'ylaysiz? Men bo'lsam arzonroq va yangi mashina olgan bo'lar edim. Nimaga desangiz agar, arzonroq mashina ta'mir talab bo'lmaydi. Kamida 2 yil, 3 yil hech qanaqa ta'mirlarsiz mashinani boshqarishingiz mumkin. Eski mashinani olib, xalqimizda naql borku, eskini yamab esing ketadi degan. Ana shunaqa degandek, eski mashinani o'ziga yarasha xarajatlari bo'ladi. Shuning uchun mani fikrim, o'zim shaxsiy fikrim, ekspert sifatida aytaman, yangi mashina olsangiz agar 3-4 yil hech qanaqa ta'mirsiz haydashingiz mumkin bo'ladi. Demak, eng yaxshi mashina eng yangi mashina, to'g'rimi? Albatta. Va siz mingan mashina eng yaxshisi. Aha, tushunarli. Xo'p, bugun mana ko'chalarimizda judayam ko'p elektromobillarga ko'zimiz tushadi. Elektromobillar haqida fikringiz qanday? Elektromobil odam sog'lig'iga salbiy ta'sir ko'rsatadi degan fikrlar judayam ko'p yuribdi. Shu qanaqa fikrdasiz siz bu borada? Elektromobillar zamonaviy, ekologik va toza, foydalanish uchun xavfsiz transport vositasi deb bilaman. Nimaga deganda, hozir уже zamon talabi elektromobillar. Nimaga deganda, qarang, mana telefonim, hozir telefon ishlatyapmiz, smart soatlar, quloqchinlar, planshetlar, sizda noutbuk qo'lingizda turibdi. Hammasi уже elektronika bo'lganda, bu elektromobil ham zamon talabi. Siz yoqilg'idan tejab, o'sha elektromobil haydagan vaqtingiz davomida yoqilg'idan tejab, qolgan pulga oilaviy biron xil sayohatga borishingiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Demak, inson salomatligi uchun zararli Inson degani salomatligi tasdiqlanmagan. uchun hech qanaqa zarari tasdiqlanmagan. Xo'p, deylik, tasavvur qiling, men mashina olmoqchiman va hech qanday mashina olish bo'yicha, mashina haydash bo'yicha ko'nikmalarga ega emasman. Borganimda, mashina sotib olayotganda eng birinchi qanday jihatlarga e'tibor qaratishim kerak bo'ladi? Juda to'g'ri savol bo'ldi bu. Hozir mashina olganingizda eng birinchi hozirgi Samarqand yokida O'zbekiston bozorida dolzarb muammolardan biri birinchi navbatda kraskasiga e'tibor berish kerak. Kraskasini tekshirib, keyin motor qismini tekshirish kerak. Avtomat korobka bo'lsa agar, eng yaxshisi avtomat korobkasini ham tekshirsa yaxshi. Keyin esa yurgan masofasini, bosib o'tgan masofasini, kilometr deydi-ku, o'sha bosib o'tgan masofasini tekshirib olgan yaxshi. Kompyuter diagnostika qilsangiz agar juda ham to'g'ri bo'ladi. Demak, aynan mana shunday tekshiruv ishlarini amalga oshirsa, mashinani xususiyatlari haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'ladi, Xuddi to'g'rimi? shunday. Ana shunaqa hamma narsani qilgandan keyin уже mashinani olsangiz agar, u mashina ustangizni, boyna ekspertlarni kelib chiqqan javoblardan keyin уже o'zingizni xulosangizni qilasiz. Bir kun, 2 kun shoshmasdan yaxshi mashina olganingiz ma'qulroq deb o'ylayman. Demak, tekshirib, shoshmasdan. Tekshirib, shoshmasdan olgan yaxshi. Aha. Keyingi savolimiz kuzatuvchilar tomonidan kelgan. Tasavvur qilaylik, 2018-yilda ishlab chiqarilgan mashina, lekin mana bugungi kungacha пробег i kam, ya'ni kam yurgan. Faqat ishga borib kelgan bo'lishi mumkin. Yana bitta variant mashinamiz bor. Yili yangiroq, birinchi mashinamizga nisbatan yili yangiroq, lekin пробег i ko'p. Balki viloyatlar aro yurganmi? Shunda qaysi mashinani tanlagan afzalroq deb bilasiz? Пробег i kaminimi yoki yili yangisinimi? Faqat пробег ga qarab baho bermang. Nimaga deganda, hozirda пробег ni sun'iy orqaga qaytarish juda rivojlanib ketgan. Endi iloji boricha mashinani texnik holatiga qarab baho berish kerak. Shunda mashinani olib borasiz, kompyuter diagnostika qildirasiz, пробег ini ham tekshirasiz. Hozirda shunaqa narsalar chiqib ketganki, даже o'sha пробег ini tekshirganingizda даже miyasidagi chip bo'ladi-ku, o'sha chipini ham o'zgartiryapti-da. Shunda nima qilsak bo'ladi desangiz agar, o'sha yaxshi kompyuterni diagnostikaga olib borib, mashinani motorini, korobkasini и kuzov holatidan пробег ini ham keltirib chiqaradi ular. Avtomobilni bozordan olgan yaxshimi yoki o'zini egasidan olgan yaxshimi? Nima deb o'ylaysiz? Agar imkon bo'lsa, bevosita egasidan olgan yaxshi. Nimaga deganda, siz avtomobil tarixi bilan sotib olasiz. Egasi aytadi, mana shunaqa vaqt olganman, mana shu vaqtda moyni almashtirganman. Oddiy misol aytamanda, mana shu vaqt boshqa texnik ko'riklardan o'tkazganman deb sizga полный tarixini aytib beradi. Siz уже tushunchangiz bo'ladi, что mashina mana shunaqa, mana shunaqa narsa bo'lgan и keyinchalik mana bunaqa xarajatlar уже kelib turibdi. Agar siz bozordan olsangiz agar, o'rtada nima deydi, xalq tilida aytadigan bo'lsak, moshin jalloblar deydi endi, Vositachilar. Vositachilar bo'ladi. Siz qo'shimcha to'lov vositachilarga ham to'lagan bo'lasiz. Va ular o'zi u mashinadan foydalanmaganligi uchun hamma xususiyatlarni Hamma to'g'ri chiqarib xususiyatlarni sizga bermasligi aytolmaydi. Sizga aytolmaydi. Tushunarli. Shuning uchun Ham uni qo'shimcha o'zini haqqi ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi, Xuddi sotish shunday. jarayonida? Vositachilik haqqi bo'ladi. Hozirgi kunda, masalan, juda ham ko'p joylarda o'rtadagi insonlarni foiz stavkalari bo'ladi. Aynan mashinalarni ham shu bozorda sotib berish stavkalari ham bormi, masalan? Man o'zini egasidan olaman, iste'dodda. Chi. Tasavvur qilamiz, men o'sha mashinani egasidan olaman va men o'rtadagi inson sifatida, sotib beruvchi sifatida olsam necha foizni man qo'lga kiritishim mumkin? Shunaqa stavka bormi bugungi kunda? Endi bu to'g'risini aytsam agar, sizni bevosita kelishuvingizga bog'liqda. Siz, например, oddiy misol olib qarasak agar siz birovni yollasangiz, o'rtada yollanma shu olib beradigan odam bo'lsa, birinchi kelishib olasizlar, что manga mana shunaqa Spark. olib berishingiz kerak. Mana shuncha yurgan bo'lsin, mana shunaqa yili bo'lsin. И man sizga mana shuncha to'lashga roziman deysiz. 100 dollarmi, endi qancha bo'lsa ham to'lovni aytasiz, u odam sizga borib, tekshirib, chiroyli qilib olib beradi. Так, siz aytgandek tushuncha yo'q. Mana shuncha mashinani oldik, mana shuncha foiz Stavkalar beradigan yo'q desa, demak, u manimcha ko'chmas mulkda shunaqa bo'lsa kerak. Ha, ko'chmas Avtomobil mulkda. sohasida unaqa narsa yo'q. Aha. Mashina sotib olishda uchraydigan eng ko'p xatolarga bir uchtasini misol keltiring. Ko'pchilik mashinani tashqi ko'rinishiga aldanib qoladi. Ya'ni xalq tilida aytadigan bo'lsak agar, qo'shimcha jihozlar, наворот lar degan narsalar bo'ladi. Shu diskalari chiroyli bo'lsa, qimmat magnitola, akustikalar terilgan bo'lsa agar, o'sha narsaga aldanib qoladida, mashinani hech qanaqa tekshiruvlarsiz sotib oladi. Men maslahat berardimki, birinchi texnik holatini tekshirib olgan yaxshi. Har doim ustaga ko'rsatib, bir kun emas, ertaga olsangiz bo'ladi shu, shoshilmasdan. Shu o'rinda aytib o'tib ketmoqchiman. Masalan, juda ham ko'p o'zimiz ham guvoh bo'lamiz. Ba'zida shu mashina oldi sotdisi bilan shug'ullanadigan odamlar bor. Eskiroq mashina bo'lsa ham, nimagadir unga paketlar qilib, xuddi yangiday qilib, haqiqatdan ham, masalan, avtomobil sotib olishga borgan insonlar shu narsaga ishonadimi? Ya'ni shu paketi bor, shu mashina yangi deb o'ylaydimi? Endi yana Nima beradi aynan shu eski mashinaga paket taqib qo'yish? Qanaqa natija ko'rsatadi? Yana o'sha gapda bir naqllarimizga qaytamiz. Aytadi-ku, otangni yoki onangni otangga bepardoz ko'rsatma deydi. Unda manimcha ular ham shunaqa pardoz andoz qilib, bir chiroyli qilib bozorga olib chiqib, endi buni bir tarafdan plyus tarafi nimada? Siz mashina olmoqchisiz, lekin pulingiz ko'p emas, pulingiz sal kamroq. Lekin uni otajoningizga yoki onajoningizga sovg'a qilgingiz keladi. Boyagi eski mashinani чехол lar bilan olib borganingiz yaxshimi yokida pulingizga yarasha bo'lsa ham, boyagi salafanlar qilingan tayyor chiroyli mashinani olib borsangiz qanaqa? Manimcha Demak, men o'ylagan fikrim xato. Demak, paket qilib yangi deb aldab sotishmaydi, to'g'rimi? Yo'q. U yerda пробег i bo'ladi, u yerda yili bo'ladi, texpasport bo'ladi, boyagi mashina haqidagi ma'lumotlar hammasi bo'ladi. Faqat chiroyli qilgan, xalq tilida aytadigan bo'lsak, марафет bo'ladi bu narsa. Yana bir savol, bu kuzatuvchilar tomonidan kelgan. Menimcha, ayollar uchun ham bu juda ham qiziq bo'lsa kerak. Qaysi rangdagi mashina keyinchalik tezroq sotiladi? Avval yaxshi savol bo'ldi. Avval faqat oq rang edi. Avval faqat oq rang edi. Hozirda oq va qora rangni olsalar agar, bemalol mashinani hech qanaqa qiyinchiliklarsiz sotishlari juda ham oson bo'ladi. Oq va qora ranglarga talab hozirda juda kuchli. Xo'p, savolingiz ichida yana savol kelib chiqyapti. Qora rangdagi avtomobillarning qanday minus tomonlari bor? Nima deb o'ylaysiz? Qora rangdagi avtomobillar minus tomoni juda minus deb ham bo'lmaydi-yu, lekin qarang, u narsaga уход juda ko'p kerak. Endi orada ruscha qo'shilib ketyapti, manimcha to'g'ri tushunishsa kerak. Albatta. Juda ham ko'p mashinaga mehr berish kerak mana. Xalq tilida aytadigan bo'lsak, mehr berish kerak. Oddiy latta bilan mashinani yuvib bo'lmaydi. Uning uchun отдельно, alohida o'zini lattasi bor. Mikrofibra degan latta. O'sha lattada mashinani yuvsa agar, gologramma, ya'ni nima deydi, o'rgimchak simon xonachalar bo'lib qolmaydi qora rangda. Kuzovida, to'g'ri. Kuzovida, ya'ni to'g'ri. Kuzovida ana shunaqa narsa bo'lmaydi. И o'zini boyagi shampunlari, уход lari bo'ladi. Qorani отдельно. Mana siz ham, например, o'zingizga qarash uchun o'zingizni shampunlaringiz, уход laringiz bor. Albatta. Mashinada ham xuddi shunaqa. Oqqa qaraganda ko'proq vaqt talab qiladi, Oqqa to'g'rimi? qaraganda ko'proq mehr talab qiladi. Tushunarli. Xo'p, bugungi kunda qaysi mashinaga ehtiyot qismlar arzon? Hozirgi kunda mahalliy mashinalarga ehtiyot qismlari arzon. Spark, Cobalt, Nexia, Lacetti, Damas avtomobillarini ehtiyot qismlari bizlarda arzon. Nimaga deganda, juda ham ko'p uchraydigan avtomobillar и ko'p odamlar sotib oladi. Shuning uchun magazinlarda u narsa juda ham ko'p. Hech qanaqa qiyinchiliklarsiz sotib olishingiz mumkin и narxi ham arzon bo'ladi. Mashina qanchalik noyob bo'lsa agar, ehtiyot qismlari ham shunchalik qimmatlashib ketaveradi. Qimmatlashib boradi. Tushunarli. Xo'p, endi siz bilan kuzatuvchilar tomonidan kelgan savollarni blitz tarzida olib boramiz. Sizga savol beraman. Bir yoki ikki og'iz so'z bilan javob berib ketaverasiz. Xo'p. Elektromobilmi yoki benzinda yuradigan mashinami? Elektromobil. Tushuntirib o'tish shart emasmi? Mayli, tushuncha ber. Aynan bu masalada ko'p insonlarning tushunchasi yo'qligi uchun tushuntirish o'tib berish talab qilinadi. Elektromobil shaharda yuradigan insonlar uchun juda ham yaxshi deb o'ylayman. Nimaga deganda, shaharda Juda tejamkor mashina bo'ladi. Agar ishxonangizda yoki uyingizda quvvatlash imkoniyati bo'lsa, agar elektromobil olganingiz yaxshi. Agar siz boyna aytganingizdek viloyatlar aro qatnaydigan bo'lsangiz, agar benzin yokida gibrid avtomashinasini olsangiz, unda ham yaxshi. Tushunarli. Mashina narxi qachon arzon bo'ladi? Bozor doim o'zgarib turadi. Asosan mashina narxi yilni oxirida borib arzonlashadi. Nimaga desangiz, agar yangi modifikatsiya, yangi modellar chiqsa, agar mashina narxi shunga nisbatan уже arzonlashib boradi. Sizningcha, mashina boylik belgisimi? Kuzatuvchilarimizdan kelgan savol. Menimcha, yo'q. Nimaga? Mashina bu avvalo qulaylik va transport vositasi. Uni imkoniyatga qarab sotib olish kerak. Eng muhimi, oilaviy byudjetni qiynamaydigan mashinani olgan ma'qul. Tushunarli. Avtomobil sotib olayotganda odamlarga sizning eng muhim maslahatingiz nima? Hech qachon hissiyotga qarab qaror qabul qilmang. Mashina yoqib qolgan bo'lsa ham, 1-2 kun shoshmasdan, boya yuqorida aytib o'tganimizdek, 1-2 kun shoshmasdan yaxshi ustangizga olib borib, hamma joyini tekshirib, keyin olsangiz agar, u mashina sizga xizmat qiladi, siz mashinaga emas. Arzon mashina qimmatga tushishi mumkinmi? Juda yaxshi savol. Albatta, ba'zida arzon olgan mashinangiz juda ham qimmatga tushishi mumkin. Sabab? Sababi uni texnik holatiga qaramasdan shoshilib olsangiz agar, mashinadan ko'proq, olgan pulingizdan ko'proq xarajat qilishingiz mumkin. Shuning uchun hamma vaqt tekshirib olgan afzal. Tushunarli. Mashina tanlashda eng muhim bo'lgan uchta narsani keltirib o'ting. Birinchisi texnik holati. Yuqorida aytib o'tganimizdek, birinchisi texnik holati, ikkinchisi hujjatlari va uchinchisi kelajakda sotib olishingiz. O'sha narsani sotib olgandan keyin sota olishingiz. Sota olishingiz. Mana shu uchta omil bo'lsa, tanlovingiz to'g'ri bo'ladi. Xo'p, shu yerda sizga savol. Aynan o'zingizni ish faoliyatingiz davomida avtomobil oldi sotisi bilan bog'liq hujjatlarda qandaydir noqonuniylik yokida xatolar kelib chiqqan holat bo'lganmi? Judayam yaxshi va dolzarb savollardan birini berdingiz. Nimaga deganda, hozirda avtomobil olganda odamlar pulidan tejab qolay deb генеральный доверенность qiladi. Генеральный доверенность qiladi. U narsani minus tarafi shundaki, генеральный доверенность qilgandan keyin mabodo, Xudo ko'rsatmasin, o'sha odam er xotin bo'lsa agar, xotini bilan ajrashib qolganda, уже o'sha sizdagi mulk, ya'ni avtotransport vositasi er xotinni o'rtasidagi mulk bo'ladi. 50% u kishiga, 50% xotiniga, 50% eriga o'tib qoladi. Bo'linadi. Keyin siz borib xotinni rozi qilishingiz kerak. Xotin rozi bo'lmasa agar, boyagi avtomobilingizni sotib, yarim pulini unga berishingiz kerak. Minus taraflari shundan iborat. Yoki avtotransport vositasini egasi, sizga генеральный bergan odam olamdan o'tib qolsa agar yoki turmush o'rtog'i o'sha odam olamdan o'tib qolgan taqdirda, уже sizga juda qiyinchiliklar ko'payadi. Keyin oila a'zolarini har birini rozilik xatini olish kerak bo'ladi. Ularni birontasi boshqa davlatda bo'lib qolsa agar, ularga ham o'sha davlat konsul orqali boyagi notariusga borib, и qo'shimcha xarajatlar, qo'shimcha vaqt. Ular hali rozilik beradimi degan savol ham turibdi. Mana shu savol ham juda yaxshi savolda. Shuning uchun iloji boricha moshina olishda оформить qilib olishsa yaxshi. Генеральный ni nima afzallik tarafi bor? Siz vaqtinchalik 2-3 oyga moshina olishingiz kerak. Keyinchalik уже pulingiz bo'lgandan keyin yaxshiroq moshina olasiz. Shunda генеральный qilsangiz agar, 2-3 oyga sizga manfaatli bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, keyingi savol. Sizningcha, eng foydali mashina qaysi? Eng foydali mashina sizni servisdan ko'proq manzilingizni eltadigan mashina bo'ladi. Aha, qisqa va juda ham mazmunli javob bo'ldi. Mashina olganda odam nimaga pul to'laydi? Nima deb o'ylaysiz? Faqat temirga emas, faqat temirga emas, ishonchlilik, xavfsizlik, qulaylik va o'zini ketgan vaqtiga to'laydi. Elektromobillar kelajakmi? Menimcha, ha. Xo'p, Umid aka, zerikib qolmadingiz degan umiddaman. Savollarimiz juda ham qiziqarli. Juda qiziqarli savollar bo'ldi. Savollarga hozir javobligingizdan, sohani juda ham chuqur tushunib yetganingizdan meni o'zimda ham shaxsiy savol tug'ildi. O'zi bu avtomobillar sohasida necha yildan beri faoliyat ko'rsatasiz? Necha yildan beri borsiz o'zi? 15 yildan ortiq shu sohadaman. Kirib kelishingiz qanday bo'lgan? Kirib kelishimiz, mana, ayollar, misol, siz yoshligingizda qo'g'irchoqqa qiziqqansiz, erkaklar albatta moshinaga qiziqadi. Yoshligimdan moshinaga qiziqib, shu yoshligimdan keyin avtomobil sohasiga o'tib ketganman. Demak, qiziqishingizni daromad keltiradigan sohaga aylantirdingiz, to'g'rimi? Xuddi shunday. Shunaqa desangiz ham to'g'ri. Aha. Xo'p, 15 yillik tajribaga ega ekspert desak ham bo'ladi. Ekspert sifatida bugun aynan aholiga, aynan mashina olib, sotib olmoqchi, sotmoqchi bo'lgan aholiga nima maslahat berardingiz? Eng o'zingizni oltin maslahatingiz deb qaysi maslahatingizni baholaysiz? Hech qachon shoshilib mashina olmang. 1 soatlik tekshiruv sizni millionlab xarajatlardan saqlab qolishi mumkin. Xo'p, Umid aka, mana bugungi kunda juda ham ko'p ko'ramiz. Odamlarni avtokreditga, avtokredit ham mayli, ko'chadan aynan shu avtomobil oldi sotisi bilan shug'ullanadigan tashkilotlar deymizmi, norasmiy Odamlar tashkilotlardan, deysiz. Odamlardan deymizmi, выкуп ga avtomobil sotib olish jarayonlari bo'lyapti. Aynan bu masalada siz qanday fikrdasiz? Birinchi savolingizga, avtokredit deganingizga, mani bilishadi, 112 mingdan ortiq obunachilarimiz bor. Men biron marta avtokreditni reklama qilmaganman. Men bu narsaga, avtokreditga именно to'g'ri deb qaramayman. Nimaga deganda, foizsiz muddatli to'lovga olishsa agar, o'sha moshina, yangi moshina olmoqchi, foizsiz muddatli to'lovga olishsa agar yaxshiroq deb o'ylayman. Nimaga deganda, avtokreditga olsangiz agar, oddiy misol, moshina 100 million turadigan bo'lsa, avtokreditga 200 million bo'lib ketadi. 10 yil emasu, siz 20 yil ishlashingiz kerak u moshina uchun. Выкуп ga moshina olsa agar, bu narsani plyus tarafi va minus tarafi. Hozirda выкуп ga olganni, keling, plyus tarafini aytsak agar, hech qanaqa foizlar bo'lmaydi, avtokreditga o'xshab. Hech qanaqa foizlar bo'lmaydi. U yerda o'zaro kelishib olasizlarda, mashinasini, например, 10 ming moshina, 100 million mashinani siz aytasiz, 1 yilga bermoqchiman deysiz. Ular sizga aytadi, например, 100 millioniga 1 yilga menga 10 million qo'shib berasan deydi. O'sha summani siz bo'lib to'laysiz. Но bitta minus tarafi, boya aytib o'tganimizdek, moshina sizni nomingizda bo'lmaydi. Moshina o'zini boyagi egasini nomida, sizga выкуп ga berayotgan odamni nomida bo'ladi. U narsani ham olsa bo'ladi. Qanaqa qilib olsa bo'ladi? O'sha olayotgan vaqtida pasport seriyasini kseriya qilib olib, orqasida tilxat olish kerak, что mana shunaqa, mana shunaqa sotyapman mashinani, mana shunaqa muddatga, и o'sha bo'layotgan vaqtda videoga olib, guvohlar bilan o'sha narsani qilsa agar, to'g'riroq bo'ladi. Hissiyotga berilmasdan, "Mana mashina oldim, topdim, tez olamanda hozir uydagilar borib xursand qilaman" emas. Aksincha, yaxshilab hammasini hujjat bilan qilib qilsa agar, judayam maqsadga muvofiq bo'ladi. Ertaga o'zi kuyib qolmaydi. Bor deb ketsa agar, 1 yildan keyin 100 million to'lagandan keyin hech nima ham qila olmaydi. Nimaga deganda, qo'lida hech qanaqa hujjat yo'q. Hujjat yo'q. Demak, eng ishonchli odamga ham har doim o'zini ehtiyotini qilib, Albatta. Hujjatlarni qilib olish kerak, to'g'rimi? Xuddi shunday. O'zingga ehtiyot Ehtiyot bo'l, bo'l. qo'shningni o'g'ri tutma deydi-ku. Mana shunaqa gaplarda. Xo'p, endi kuzatuvchilar tomonidan kelgan yana bir savol. Bugungi kunda avtomobil bozorida eng katta muammo nima? Avtomobil bozori juda ham issiq, konditsioner qo'yish kerak. Albatta hazil, bugungi kunda avtomobil bozorida eng katta muammolardan biri, avvallari judayam o'sha narsaga, moshinaga borish uchun vaqt talab qilinardi. Issiq, sovuq havolarga bozorga borib vaqtini ketkazib, shunaqa narsalar bo'lardi. Hozirda mana biz Instagram sahifasi ochganmiz. Bu avtoblogerlar, mana men o'zim shaxsan Instagram sahifasi ochganman. Originali 3 ta 7 degan. Bizni sahifaga obuna bo'lib, Xudo xohlasa, nasib bo'lsa agar, kuzatib borsa agar, yaxshi mashinalarni o'sha uyda turgan joyidan bemalol, divandami, любой, farqi yo'q, mashinani ichidami, ovqatlanayotganda, qayerda bo'lsa ham ko'radida mashinani, bemalol bozorga borib vaqt ketkazmasdan turgan joyidan yaxshi mashina olsa Uzr, bo'ladi. gapingizni bo'ldim. Shu o'rinda bitta savol. Aynan Instagram originali 3 ta 7 Instagram sahifangizga aynan mashina oldi sotisi bilan bog'liq bitta reklama joylash bahosi qanday? Juda zo'r savol bo'ldi. Bizga reklama joylash mutlaqo tekin. Nimaga desangiz agar, biz xalqni o'ylab shu narsani qilganmiz. Shunday ham pullik reklama joylaydigan kanallar bor. Biz tekin, mutlaqo tekin qilganmiz. Xalqqa manfaatli bo'lsin. Kimnidir qo'lida puli bor hozirda. Mashinani sotmoqchi, kimnidir qo'lida puli yo'q. Nimaga deganda, unga pul o'zi zarur, mashina sotyapti. Yana undan pul olish manimcha noto'g'ri deb o'ylab, shuning uchun biz bu narsani bepul qilganmiz, xalqni o'ylab. Demak, xalq maza qilsin. Xalq maza qilsin, to'g'ri. Aha. Demak, men o'zim o'ylayotgandimki, siz aynan daromadingiz aynan mana shu reklamalar orqali deb o'ylagandim. Lekin reklamalaringiz ham bepul bo'lsa, sizda hozirda daromad manbangiz qayerdan? Asosiy daromadim aeroportda ishlayman. Bu oilamni ta'minlashga yetib turibdi, Xudoga shukur. Qolgan narsalar biz xalqqa manfaatli bo'lsin deb mana shu narsani qilganmiz. Ota-onam aytgandek, faqat duo olish kerak. Xalqni duosini olib yuribmiz. Demak, asosiy daromad manbangiz avtomobil oldi-sotdisi bilan bog'liq emas. Yo'q. Umid aka, aynan Instagram sahifangizga avtomobil oldi-sotdisi bilan bog'liq e'lonlar joylayotganda, molni sotganda aybini aytib sot degan tamoyil bor. Shu tamoyilga rioya qilib barcha ayblarni aytasizmi yoki qanday bo'ladi, yashirasizmi? Yo'q, biz hech nimani yashirmaymiz. Hamma ayblarni aytamiz. Aksincha, egalari bilan iloji boricha narxini tortishamiz. Men o'zim e'longa joylashdan oldin meni bilganlar уже bilishadi, bizni kanalga obuna bo'lganlar keladi, mashinani полностью ko'rib chiqaman man. Xalq tilida aytadigan bo'lsak, технический осмотр. Bitta shunday ko'rib chiqamanda, texnik holatini ko'rib chiqqandan keyin narxini egalari aytgandan keyin men o'sha narxi bozor narxiga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Men bozor narxini ularga chiqarib beraman. Agar arzon narx aytayotgan bo'lsa, qo'yib beraman сразу. Agar qimmat narx aytayotgan bo'lsa, narxini egalar bilan savdolashib, maksimal darajada kraskalarni so'rayman, qayerda kraskasi bor deb. Chunki nimaga deganda, u narsani ko'rish uchun ham asbob, instrumentlar kerak. Men ko'z bilan ko'rgandan keyin mana shu narsani ko'ramanda, kraskasi mana shu yerlarda bor deyman. A siz qayerda bor deysiz, egasidan so'rayman, mana shu yerlarda bor deydi. Biz aytgandan keyin ham siz ustangizga olib borib tekshirtirib olsangiz agar, maqsadga muvofiq bo'ladi. Tushunarli. Ruschasiga bitta maqol bor, "Доверяй, но проверяй" deydi-ku. Shu baribir ham tekshirib olganingiz yaxshiroq. Xo'p, Umid aka, biroz mavzudan chetlashamiz, lekin aynan siz avtomobil sohasida aynan 15 yildan beri borligingiz uchun bu o'zimni qiziqtirgan savolimni sizdan so'rab ko'rmoqchiman. Sizga ma'lum, har yili majburiy sug'urtaga to'laymiz aynan avtomobil uchun. Bu yil mana narxlar oshdi. Sug'urtani qanday plyus va minus tomonlari bor? Aynan O'zbekistonda o'zi sug'urta qay darajada yaxshi ishlaydi deb hisoblaysiz? Shu bo'yicha fikringizni bering. Bu narsaga o'zimni shaxsiy fikrimni aytmoqchiman. Sug'urta bo'yicha ikki xil sug'urta bor. OSAGO va KASKO degan sug'urtalar. OSAGO bu xalq tilida aytadigan bo'lsak, qo'pol bo'lsa ham ko'z bo'yamachilik bu. Просто pul to'laysiz, hech qanaqa to'lov ololmaysiz u yerdan. Sudlashib, bunaqa vaqtingiz ko'p ketgandan keyin, может быть, olishingiz mumkindir. Lekin KASKO deb bor. KASKO u qimmatroq bo'ladi. O'sha baxtsiz hodisadan keyin mana moshina tirnab oladi, boshqa narsa bo'lgandan keyin ularni mas'ul nimalari bor, xodimlari bor, telefon qilib chaqiriladi. Birinchi ГАИ lar keladi. Kim aybdor, kim aybdor emas, shuni aniqlashtirgandan keyin ГАИ lar keladi, protokol tuzadi. Sistemasini, shu DTPni sistemasini tuzgandan keyin moshinani yetgan zarariga o'sha yerga дознаватель deydi ularni. Короче, keladida o'shalar o'sha miqdorini, nima deydi, boyagi zararni miqdorini o'sha kompaniya, страховой kompaniya to'lab beradi. Sug'urta nimasi kompaniyasi to'lab beradi. Bu faqat KASKOda bo'ladi. OSAGOda man hali biron marta ko'rmadim kimdir pul olganini. Javobingiz uchun avvalambor podkastimizga shunchalik band inson bo'lganingizga qaramasdan tashrif buyurib, kuzatuvchilarimizni va bizni savollarimizga xolis javob berganingiz uchun kattakon rahmat. Taklif uchun sizlarga ham katta rahmat. Biz hamma vaqt xalqni xizmatidamiz. Iloji boricha manfaatli kontentlarni olib borishga harakat qilamiz. Bizni kanalga va sizni kanalga obuna bo'lib kuzatishsalar agar, bundan ham foydali ma'lumotlarni biz berib borishda xalq uchun davom etamiz. Azizlar, soha juda ham chuqur, savollar ko'p, savollardan ham chuqur mazmundagi javoblar ko'p bo'lyapti. O'ylaymizki, zerikib qolmadingiz. Loyihamizni qo'llab-quvvatlash uchun bizga like bosib, videoni yaqinlaringiz bilan ulashishni unutmang.